Ko'rmoqdan ustam. O'zbekiston Respublikasining poytaxti Toshkent shahridan Sherdor polvon. O'rtada urug'lar polvon, ularning serimi mana shu faxrning polvoni zo'r, otasi Abdal polvonning polvoni. Mana shu epog'ni o'rtasiga bir tana 100 so'm. Bir tana 100 so'm pul halol kurash olim. Ikki polvonga qarsaklaringiz. Marhamat bo'lsin polvon. Bahtiyor Polvon Özbekistan'da. Önge karşıya Abdusalom Polvon. İsmail'e Polvon idi. Bir koy, bir gram bir servis istiyorsam. Bir kata koy, bir servis, bir gram istiyorsam o bana. Marhamat, muhtaram hakamlar polvonlarning kurashini diqqat bilan kuzating. Video navigatorlar. Shahzod polvon bo'lganda. Hasan polvon qayerda? Nami polvon, bu ikki polvon bitta mintaqada. Biz bunaqa alohida bitta qarorga olib keldik. Ikkovlar Shahriston oyasida. To'g'ri, bu yerga.